Barchaga salom. Bugun sizlar bilan Sharof T kanali. Qaranglar do'stlar, bugun bizlar ana odam bilan kuchayishimiz kerak. Biz kuchayamizku o'sha payt kuchaygandan keyin qani nimalar topamiz? Hamma olmos topishimiz mumkin, temir topishimiz mumkin. Salomlash. Salom do'stlar, sizlar bilan Nisa Nigora. Hozir do'stlar qaytamiz. Do'stlar, hozir nima yungmi? O'qmi? Boshqa ekanku, Nigoraniki. Короче, ana shu odamniki nima? Daraxtcha bizinga. Bosib o'tirsang chopasan, haymi? Molmi? Mol? Mol. Qani mol? Qaysi ko'p ketdi mol? Mol, qanisan? Topsam bildiraman. Uka, ketdik. Hozir shoshmay turchi. Daraxt vatan chopasan, to'xtamasang daraxt beraman, ma. Ushla. Ushla daraxt. Oldindan chiqadi hozir. Ol ana daraxtlarni. Sanga ol ana daraxtlarni. Böyle ketdik. Men ana bunaqa daraxtlarni chopaman. Sen o'sha qaralarni chop. Men ana bunaqalarni chopaman. Manga tushdi daraxting. Ma ol. Ma ol daraxtlaringni. Do'stlar, hozir biz qanday kuchaymiz? Ona yuraman. Hozirgina shaxta topgandim, o'sha shaxtaga ham kiramiz, haymi? Do'stlar, ana shuncha mehnatimizga yarasha bir dona obuna va like bosib qo'yinglar. 1 sekund ketadi yoki 2 sekund yoki 5 sekund. Do'stlar, obuna bo'linglar, iltimos. Konga ketaman hozir. Birinchi toshni to'playman. Birinchi daraxtlarimni maydalab olay. Shuncha daraxtim bor mening. Yaha, 32 ta. Chuqur ekan, mana bu yerga haqiqiy. Do'stlar, sizlar Sharof Tga obuna bo'linglar. Ha, to'g'ri aytibdi bu do'stimiz ham. Hozir birinchi verstak yasab olamiz. Verstak ikkita. Cho'pcha, bitta qirqa. Taxta hozir men senga tosh ham olib beraman. Temir ham bor ekan, ura, temir meniki. Tosh qayerda? Ana meni topgani ham to'plasam. Ko'proq tosh topaman, tedalaymiz, bad kuchayib ketishimiz kerak. 15 minutga qani qancha kuchayamiz? Verstak manga sindirib tasha. Qayerdasan? Ana kongakuman. Ya tushib ketasan. Mana sen topdim. O'lmading? Yo'q. Donim kam qolgani. Lekin 4,5 ta jonim qoldi. Ha, bo'ladi, zo'r. Toshga ol o'zingga, tosh. Hop. Verstak nimaga olib chiqmading? Endi ikkita verstak yasashimiz kerak. Voy. Bitta qirqa, bitta bolta. Ikki yo'q. O'zing yasab olasan. Temir qani, temir? Temir qani? Tushibdi o'zimga. Ikkinchisi qaysi bu edi? Ha, ana bu yoqqa. Ko'mir ham tezroq chopilmay ekan. Ko'mir emas, toshi. Toshmi? Men endi bildim. Voy, voy. Qarang, ekan bu yoqqa. Sanga fakel yo'qmi? O, nimadir topib oldim. Ey, ho'k deyona. Men arqamdan ket. Men arqamdan ket. Ham qayerdasiz? Ko'mir topsang menga ayt, ko'mir. Yana temir. Svet yo'qmi bu yoqda? Yo'q. Davom et. To'xtagani, mana hech kim ko'rmayman. Meni. Qani? Nima? Nima deydi uni ismini? Ko'mir qani? Ko'mir topmabsanmi sen? Yo'q, endi bu yerdan qanday chiqamiz? Oddiy. Oddiy deydi bittasi. Svet bormi? Topish kerak pakelda. Pakelmi? Topayman, topishim mumkin. Bir donagina ko'mir bersam katta bo'ladi. Voy my god, endi men qanaqa ketaman? Do'stlar, men hech kim ko'rmayapman. Hozir qaytamiz do'stlar. Do'stlar, ana menga omad keldi. Bitta ko'mir topib oldim. Sen ham kirdingmi? Sen nima o'zi chiqqanding? Yerdasan. Topsam, men ham kelasan. Men shu ko'mir topdim. Menga ko'mir bor, ko'mir bor. Sen ko'mir yo'q. Senga beraman, uka. Uka, hozir senga svet beraman. Sen o'sha jinga o'tir. Kattalar ishiga aralashma, haymi? Va men 3 ta temirim ham bor, temirni eritish kerak. Ko'mir eshanga olaman. Men yaxshiroq tosh qilib o'tiraman. Ha, tosh qil, kuchayishimiz kerak. Shuncha ko'mir topdim do'stlar. Omadni qaranglar. Shunchalik ko'p topdingizmi? Ha. Qarang'i. Ana ko'chani topdim, ko'cha chiqolman. Sen qayerda? Sen qayerdasan? Sen qayerda? Mana sen bilding chiqmayapti. Siz boshqa joydasiz. Hozir chiqolmanman, chiqolman. O'tirsan. O'tir, hozir men chiqaman ko'cha. Qorong'u joydan chiqishingiz kerak. Lekin men yorug' joydan chiqolman. Chunki yorug' ekanda belli. Ha, pakelam bor qo'limda. Qorong'u joyda turibman. Hay, men seni hozir yetirdim, hozir topaman seni. Shuncha qilib baribir toshni olib bo'lmayapti. Olasan, nima bo'la olmaysan? Yosh bachcham shuncha. Yo'q, rostdan olib bo'lmayapti. San qaysi yurasan? Ha, bu yil sen topdim. Ana, men shuncha tepa chiqdingizmi? Ha, men orqadan aylanib keldimda. Men zinaga qilib chiqaman-da. Yo, chiqa olmaysan sen. Sen mana buni ishlab o'tir. Ha, qamirlab o'tir, lekin pastga tushib ketma. Top. Toshni oldim, shuncha tosh qilib. Ketdik. Zombi, qoch, qoch, zombi, qoch. Keman arqamdan ketdik. Ketdik, cho'qib ketdik. Oqa ketdik. Nima qimirlamayapsan? Bitta zarba yetmaysan. Do'stlar, hozir biz qaytamiz. Do'stlar, ana endi qaytdik. Qani sen daraxtga qo'shsan, mana cho'kmangan biladi. Biz bitta divanimiz bor. Yana bitta yasaylik. Bo'lsa bitta yana bitta divan. Qo'y cho'p qo'y. Ana bitta qo'y. Sen qo'y cho'pman, daraxt cho'paman. Ana bitta qo'y oldim. Qo'ylar qayerda bor? Ketamiz bu yerdan. Yo'q, men daraxtni cho'paman. Ha, batan cho'pasan, daraxt ko'p-ku. Menga ovqat kerak. Ketdik, neyse. Hozir shoshmam. Men ketaveraman. Ketaveraman. Men lekin uzoq ketaman. Ha, ketaver. Do'stlar, hozir 15 minutdan bo'libdi. 10 minut deganda men yugura olaman. Qo'yni oldim. Sen qani endi? Ikkita qo'y yana. Tamom, ikkalamizga divan bor. Qo'rqinchli. Bera qo'ysana, bera qo'y. Qayerga qochasan? O'ldikmi? O'ldik. Ana man divan yasayman o'zi. Divan. Divan. Taxta kerak menga, taxta ber. Yaqa o'zim chopaman. Ke, man yonim ke. Hozir. Yiqiling. Bizom qoch, qoch. Qoch, o'ldiradi o'zi lekin. Mana arqangga man keldim. Sen o'ldirayotgan shumi? Ko'zga ko'rsam hozir. Kuch bilan boqishimiz mumkin. Mo'g'ul, yaraki mo'g'ul, qayerga qochasan? Uzoq keta olmaysan baribir mandan. Go'shti maniki. Ya, o'zim qornim och. Ana man beraki, qayerga ketyapsan? Mat yetmaydi-ku, beraki. Man arqamdan ketdik. Ha, bo'ldi, hay. Hozir yoqamiz tezda kamerani qaytib.